Ishxonamga kirib chiqing. O'rtoq, kutib qolmadilaringmi? Ya. Bola, bu yerda bitta kam-ku. Olmadilarmi? Yaxshilab sanadingmi, adashmadingmi? Yo'q, bitta kam bu yerda. Polvon, san olmadingmi? Nima deyapsan? Oldin san o'tiribsan-u, o'g'ri ko'ryapsan mani. Birinchi marta yo'qolishmas-da pulni. Nima demoqchisan hozir? San olgansan, yoningda chiqib qolsa uyalib qolmaysanmi? San oldingdan chiqib qolsa san uyalib qolmaysanmi? To'g'ri, 100 dollar bor yonimda. Uyimdan olib chiqqanman-da. Ha, menda ham bor 100 dollar. O'shanda hozir man olgan bormanmi shu pulni? Mandan ko'ryapsanlarmi hozir? Obrazga kiringlar. Ne bola? Hozir jim turlaring, hal qilamiz. Ha, jon. Jon, mashinangizdan 100 dollar olgan edim. Shuni aytib qo'y deb telefon qilgandim. Hozir o'zim qilib. O'rtoq, kim olganini bildilaringmi? Xafa bo'lmaysanlar, do'st topiladi, qiz topilmaydi. Do'st topiladi. Mambo Italiano, hey, hey, mambo.